Bugun o'qishimizda International Fair bo'lib o'tdi. Bu tadbir biz o'zimizning kelib chiqqan davlatimiz urf-odatlari, kiyim-kechaklari yoki qanaqadir taom pishirib, ularni taqdim qilishimiz kerak edi. Va men ko'p o'ylanib, oxiri shirmoynon qilishga qaror qildim. I'm from Uzbekistan, Samarkand. We are bread nation, tea nation. So I offer today the bread. We have special dishes for serving tea. This is that represents cotton. It's why cold in my country. We offer tea this way to our guests, showing our respect. It has 3,000 years of history. Picture that I have, this is our historical buildings, Silk Road, our clothing, it's Adras. I have me, you can see, lavish one and very vibrant colors we use. And we are included to Guinness Records. Ha, aytgancha osh qilib bora olmadim, chunki osh qilganimda butun to'yxonaga qilgan bo'lardim va juda ko'p gapirdim. Xullas, barcha O'zbekiston haqidagi ma'lumotlarni berdim. Bu menga boshqacha g'urur bag'ishladi va hamma xursand bo'ldi deb o'ylayman. Ha, qarasam shu topda nonimiz ham tugab qolibdi. Keyin qilgan ishim boshqa davlatlardan Yaponiya, Koreya, Xitoy, Meksika, Iroqdan kelgan davlatlar urf-odatlarini o'rgandim va ularning cholg'u asboblarida o'ynadim. Yaponiyada mochi shirinligi bor ekan. Ularni mana shunaqa usulda tayyorlashar ekan. Men ham uni tayyorlab ko'rishga harakat qildim. Qo'limdan kelmadimi deyman, ustozim ham ustimdan kulib qo'ydi oxirida. It's so hard to do that. Just let it drop. Yeah, but not yet. I did a good workout today. Shunday qilib tadbirimiz o'z nihoyasiga yetdi.